Assalomu alaykum. Hurmatli Toshkent viloyati aholisi va Toshkent suv ta'minoti MCJ iste'molchilari. Hozirgi kunda Toshkent suv ta'minoti MCJ viloyatimizning 10648 ta ulgurji va byudjet tashkilotlariga ichimlik suvi yetkazib beradi va oqova xizmatlarini qabul qiladi. Ushbu 10648 ta iste'molchilarning barchasiga ichimlik va oqova suvlari uchun hisob-kitoblar, suv hisoblagichlar orqali amalga oshiriladi. Oxirgi paytlarda respublikamizning barcha sohalarida, shu qatori kommunal sohada ham raqamlashtirish, to'lov intizomini tubdan takomillashtirish bo'yicha ko'p sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. 2022 yilning 24-may kunida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining aholining ichimlik suv ta'minoti va oqova suv xizmatlari bilan ta'minlanganlik darajasini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 257 sonli qaroriga muvofiq 2023 yil 1 yanvardan boshlab yuridik shaxs va yuridik shaxs tashkil etilmasdan tadbirkorlik faoliyatini amalga oshiruvchi iste'molchilar tomonidan hududiy suv ta'minoti korxonalariga masofadan ma'lumot uzatuvchi zamonaviy suv hisoblagichlari o'rnatilishi talab etiladi. 2024 yil 1 yanvardan boshlab masofadan ma'lumot uzatuvchi zamonaviy suv hisoblagichlarini o'rnatmagan yuridik shaxs va yuridik shaxs tashkil etmasdan tadbirkorlik faoliyatini amalga oshiruvchi iste'molchilarga ichimlik suv ta'minoti va oqova xizmatlari uchun suvni hisobga olish uskunasi bilan ta'minlanmagan iste'molchilar sifatida hisob-kitob amalga oshirilishi qayd etib o'tilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, 2024 yilning 1 yanvaridan boshlab masofadan ma'lumot uzatuvchi, ya'ni aqlli suv hisoblagichlari o'rnatmagan korxona va tashkilotlar ichimlik to'lovlarini ichimlik suv quvuri diametrining kesimi, ya'ni korxona tashkilot hududiga kirgan asosiy quvurdan 24 soat mobaynida quvvat bo'yicha chiqadigan suv hisob-kitobi amalga oshiriladi. Bunga misol tariqasida aytadigan bo'lsak, suv hisoblagich orqali bir oshxona 50 kubdan 200 metr kubgacha o'rtacha sarflaydigan bo'lsa, ushbu sarflagan suv 400 mingdan 1.5 million so'mga to'g'ri keladi. Aqlli suv hisoblagichlar o'rnatmagan yuridik iste'molchilarga o'rtacha 2234 metr kubdan 5721 metr kubgacha, ya'ni 17 million 600 ming so'mdan 45 million 200 ming so'mgacha hisob-kitob amalga oshiriladi. 1 noyabr holatiga ko'ra 500 ga yaqin ulgurji va byudjet tashkilotlari masofadan ma'lumot uzatuvchi suv hisoblagichlarini o'rnatib foydalanib kelmoqda. Ma'lumot uchun 2023 yil avgust oyining 20 sanasidan e'tiboran xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashining qaroriga muvofiq 1 metr kub suvning narxi qo'shimcha qiymat solig'i bilan 7890 so'mni, oqova narxi esa qo'shimcha qiymat solig'i bilan 2122 so'mni tashkil etadi. Hurmatli iste'molchilar, Toshkent suv ta'minoti MCJ sizdan masofadan ma'lumot uzatuvchi aqlli suv hisoblagichlarini 2024 yilning 1 yanvariga qadar tegishli tartibda o'rnatishingizni hamda har oyning 10 sanasiga qadar to'lovlarni amalga oshirishingizni so'raydi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.